Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Men psixolog, psixoterapevt Zebunsa Ahmedovaman. Hozir ana shu oldimdagi kitoblarga qarab, qachon yozilmagan shuncha kitobmi deb qarab turibman. Oila brendi. Imtihondan o'tasiz agar. Kelin va kuyov tanlash san'ati. Ajrimdagi bolalar. Men ajrashmayman. Kichik bolalardagi katta qo'rquvlar. Ertak terapiya. Bola va time management. Nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri. Muammoni yechish psixotexnologiyasi. Tarbiyasiz tarbiya. Bola tarbiyasida psixolog maslahati. O'zingga ishon. Xotira va unutish. Faqat ajrama. Baxtli yashash siri yoki vahimandi psixolog maslahati. Qo'rquvning tagida nima bor? Faqat ajrama. Bu ikinci nashri. Psixologik parhez yoki semizlikdan qutulish sirlari kabi va bu yerda yana 6-7 ta kitobim yo'q. Shuncha kitob yozgan ekanman. Va qarab turgan bo'lsalaring, mana shu kitobni alohida qo'yib qo'ydim. Sababi bugungi treningimizda muammoni yechish psixotexnologiyasi va bugungi treningimizda mana shu kitob asosidagi bilimlarni muammoni yechish psixotexnologiyasi haqida sizga bilim beraman. Bu faqat sizga bilim bo'lib qolmaydi. Hayotingizni bir bo'lagiga mashaqqatli va baxtli kunlaringizda xizmat qiladigan sizni yo'l chirog'ingizga aylansin degan duolarim bor. Bugungi har bitta sizga bergan ma'lumotim sizni fikrlaringizni ichiga joylashib, xarakteringizga hissa qo'shib, oilangizdagi muhitni yana ham bir mehrli qilib korxonangizning ichidagi pul imkoniyatlarini ko'paytirib, yor birodarlaringiz bilan munosabatdagi chigalliklarni yozib olib, farzandingizni o'g'lingiz, qizingiz bor, oilasidagi bo'layotgan voqea hodisaga qarab tahlil qilishni, yechishni va albatta hayotni zavqli onlarni totishdi so'rab qolaman. Yaratganimni yaratganning inoyatiga topshirgan holda mana shu treningni boshladim va muammoni qanday yechish kerak degan psixologiyaning yo'nalishi sistemni prikladnoy analitika deyiladi bu biznesda va shu biznesga atab muammoni qanday yechamiz biznesda deb atalgan psixologiyani mana shu yo'nalishini siz azizlarimga oila vakillariga ham moslashtirib yengillashtirib tushuntirib yozib berdim. Qani boshladik.